Ichib ko'ring. Ushlab turing, ushlab turing, ha. Eshikni ochib turishi. Sekin aka, sekin aka. Chiqib ketaylik, balo. Ha, sekinroq aka. Bismillah. Qani bundoq ochi, jiddiylik. Balon ustiga chiqsam hech narsa qilmaydi. Ya, bemalol, bemalol. Voy bola. Nima gap, ey? Xamir bo'lib qoldi, o'rtoq. Man nima degandim? Namanganlik ustalar yorib yuborishadi degandim. Ya gap yo'q, lekin Akbar aka bizlar ya'ni просто nimadirga chaqiryapsizmi? Nimadir ibtollik qilamizmi deb o'yladim. Soat ichida 2 soatda mana shu ish. Jigarlar, usta akamni maqtamayman ko'p. Mana o'zinglar qaranglar, 2 soatda nima qilib qo'yibdilar. Nima jinnilik bu? Xudo xohlasa har hafta kelganimizda mana shunaqa jinniliklar qilishlari kerak birgalikda-da. Lekin gap yo'q, yorib turib bitta mashinani zavod qilib ko'raman aka. Amerikan. Qani zavod qilaylikchi? Jinnimi bular? Avtotuning asosan jinni bo'lib qolibdilar. Voy, ovozi qara. Voy voy. Hali nazorat olsa yarasharmikin bitta ko'ringlarchi, jigarlar. Hali turibdi. Такой mi?